ushbu videoda siz quyidagilar haqida ma'lumot olasiz birinchi muharram oyi haqida ikkinchi ashro kuni va ashro kuni ro'za vaqtlari bilan batafsil tanishasiz ro'za tutish kunlari og'iz ochish va og'iz yopish vaqtlari bilan quyidagi rasmda tanishishingiz mumkin eslatib o'tamiz ushbu jadvaldagi vaqtlar toshkent vaqti bilan keltirildi boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi keyingi rasmda keltirildi boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi bilan quyidagi jadvalda tanishishingiz mumkin bismillahir rohmanir rohim alhamduilahir vasalmu ala rasulihi vabi ammabad alloh taologa cheksiz hamdu sanolarimiz sevimli payg'ambarimiz muhammad mustafo sallollohu alayhi vasallamga bitmas tuganmas durudu salovatlarimiz bo'lsin alloh taolo barchalarimizga hijriy bir ming to'rt yuz qirq ikkinchi yilni o'zi muborak qilsin bu hozir bo'lib turganimiz muharram oyini ham ashuro yaqinlashib kelayotgan ashuro kunlarini ham alloh taolo o'zi xayrli barakotli qilsin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam madinaga hajrat <hacredi> qilib o'tgan vaqtlarida yahudiylar muharram oyida ashuro kunlarida ro'za tutishar edi shunda so'radilar bu qanday ro'za dedilar yahudiylar aytdiki bu bani isroilni fir'avnni zulmidan qutqarilgan kun dedilar shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki muso mening birodarim bu kunda ro'za tutish uchun sizlardan ko'ra men haqliman dedilar va ana shu yili ashuro kunida muharram oyini o'ninchi kunida ro'za tutdilar va agar keyingi yiliga ham yetib borsam undan bir kun oldin va bir kun keyin ya'ni to'qqizinchi o'ninchi va o'n birinchi kunlari ro'za tutaman dedilar ya'ni yahudiylarga xilof qilgan ravishda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ahli kitoblarga mana shundoq ularni ham shariatida bo'ladigan bo'lsa biror bir hukm u islom hukmlariga ham to'g'ri keladigan bo'lsa biroz boshqacharoq qilib unga agar ro'za bo'ladigan bo'lsa bir kun oldin va bir kun keyin ıı, tutib uni ko'paytirardilar va aynan mana shu kunda ya'ni ashuro kunida alloh subhanahu va taolo yer osmonlarni yaratgani arishni osmonu yerlarni yaratgani va bu kunda ibrohim alayhissalom tug'ilganliklari va mana shu kunda namrudni olloh subhanahu va taolo ala, namrudni olovidan ibrohim alayhissalomni qutqarganlari ham kitoblarda rivoyat qilinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu kunda muoviya ibn abu sufyon roziyallohu anhu aytadilarki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu kunda ro'za ro'zador edilar uh, va aytdilarki bu farz ro'za emas kim xohlasa ro'za tutsin kim xohlasa og'zi ochiq yursin ya'ni ro'za tutmasin dedilar boshqa bir uh, rivoyatda uh, hadisda keladiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'radilar eng afzal namoz qaysi aytdilarki kechani o'rtasida o'qilgan namoz dedilar ya'ni tahajjud namozi eng afzal ro'za qaysi dedilar aytdilarki ramazon oyidan keyingi muharram oyini ashuro kuni ro'zasi dedilar demak ashuro kunini shunchalik fazilati maqomi martabasi ulug' ekanki u hattoki ramazon oyi ro'zasidan keyin qo'yildi va e, yana bir hadislarda keladiki kitoblarda keladiki kim mana shu kunlarda ya'ni muharram oyining ashuro kunlarida to'qqizinchi o'ninchi kunlarida ahli ayoliga farzandlariga oilasiga kengchilik qilsa ya'ni ro'zg'or qilib beradigan bo'lsa alloh subhanau va taolo unga yil bo'yi ana shu ro'zg'origa barakotni ato qiladi deyilgan ekan alloh subhanau va taolodan so'raymizki alloh taolo bu kunlarni ashuro kunlarini ro'zalar bilan ibodat bilan o'tkazishni alloh taolo barchalarimizga o'zi nasib etsin bu kunlarda ta alloh taologa qilayotgan duolarimizni alloh taolo o'zi dargohida husni maqbul aylasin bu kunlarda xonadonlarimizda kasalxonalarda davolanib shifo talab etayotgan barcha yurtdoshlarimizga mo'min musulmonlarga alloh taolo shifoi komillar ta ato qilsin yurtimizdan va butun dunyodan alloh taolo bu balolarni vabolarni o'zi ko'tarsin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu